Гүлнарахан чықсын ма дейі, кімдір халыққа сауал ташылады. Бұл сауалды ешіткен елет... Немен кені қайын атқылды ясын, ә, марра, сен, әтті. Обыз жоқ, басық, иплас. Сен немана хаварин болыз, әкін? Касалдан хаварин болмаса, ұндан хаварин болмаса. Soqol va sochlaringiz o'smay qolgan bo'lsa, endi bu muammoingizni Minoxidil bilan hal qiling. Minoxidil sinalgan, toza va albatta ishonchli mahsulotni barcha soqoli chiqmagan yigitlar va soch to'kilgan erkak va ayollarga tavsiya qilamiz. Zakaz qilish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda tovarni qo'lingizga olganingizdan so'ng pulini berasiz. Bizda shuningdek 1 oyda 10-15 kg semirtiradigan, 2 oyda 15-20 kg ozdiradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, varikoz, psoriaz va qorindagi gijjalarni 100% yo'qotadigan mahsulotlar ham bor. Sofsavdo.ru ishonchli hamkor. Qo'qonda ro'zador bolalarni yugurtirgan maktab direktori pora bilan qo'lga tushdi. 27-iyul kuni huquq-tartibot idoralari tomonidan Qo'qon shahrida tezkor tadbir o'tkazildi. Ma'lum bo'lishicha, shahardagi 8-umumta'lim maktab direktori FD Fuqaro NN maktabga yarim stavkada kutubxonachi va 0.2 stavkada laborant vazifasiga ishga olishga va'da bergan va evaziga 200 AQSh dollari talab qilgan. Maktab direktori maktab hovlisida 100 AQSh dollari va 850 ming so'mni olayotgan vaqtda tezkor xodimlar tomonidan ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. Mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 210 moddasi 1-chi qismi doirasida jinoyat ishi qo'zg'atilgan va tergov harakatlari olib borilmoqda deya xabar bermoqda Kunos. Eslatib o'tamiz, joriy yilning 6-may kuni maktab direktori FD maktabning ro'zador o'quvchilarini darsdan keyin oftobda yugurtirgani tasdiqlangandi. O'shanda direktor tergovga qadar tekshiruv davomida boshlang'ich sinf o'quvchilarini sport maydonchasida yugurtirganini tan olmagan. Ammo o'quvchilar va ularning ota-onalari bergan ko'rsatmalar buning aksini tasdiqlagandi. Toshkentda ulkan xazina topildi. Birgina kitobning o'zi 600 ming dollar. Qadimiy oltin tangalar, eng qadimiy manbalardan darak beruvchi sirli xaritalar, diniy qo'lyozma va ikonalar kabi 100ga yaqin noyob tarixiy qiymati hali baholanmagan qimmatbaho ulkan xazina Toshkentdan topildi. Xorijliklar birgina tilla suvi yuritilgan kitobning o'zini 600 ming dollarga sotishini so'ramoqda. Tilla tangalarning narxi qancha? Bu ulkan xazina ichida 9-19 asrlar oralig'ida Turkiston hududida, shuningdek 17-20 asr boshlarida Rossiya va Yevropaning bir nechta mamlakatlarida zarb etilgan oltin, kumush va mis tangalar kolleksiyalari bor. Shuningdek, xazinada Amir Olimxon davriga tegishli qo'lyozmalar va Yevropa va Osiyo mintaqalar tarixidan hikoya qiluvchi eng noyob manbalar saqlangan. Jahon Yurt Xo'jayev O'zbekiston 1 tonna paxtadan 1000 dollar, AQSh esa 130 gram iPhone'dan shuncha daromad qilyapti. Avvalroq xabar berganimizdek, 29-iyun kuni Toshkent shahar hokimiyatida hokim Jahon Yurt Xo'jayev va hokimlik mutasaddilari ishtirokida matbuot anjumani o'tkazildi. Uchrashuvda jurnalistlardan biri shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayevdan Toshkentning yaqin kelajagini qanday ko'ra olishi xususida savol berdi. Birinchi qilishimiz kerak bo'lgan ishimiz shunday tartibga solaylikki, biz qancha ishlashimizdan qat'iy nazar kelgan keyingi hokim uni davom ettirib ketsin. Ya'ni millatga, xalqqa zarari tegmasin. Avvalgi hokimlar davrida bir hokim ketgach, ikkinchisi kelib, ishni yana boshqatdan boshlardi. Men uchun eng katta muammolar e'tibor qaratish lozim bo'lgan soha bu bog'cha, maktab, universitet. Biz Toshkentni aqlli qilishimiz kerak. Mehnat emas, aql sotishimiz kerak. Ya'ni Toshkent aql sotuvchi shaharga aylanishi kerak. Chunki bu poytaxt. Aqlli shahar degani bu hamma joyga kamera o'rnatish degani emas. Masalan, 1 tonna paxtani yetishtirish uchun qancha mehnat ketishini bilasiz. Biz 1 tonna paxta yetishtirib 1000 dollarga sotyapmiz yoki 1.5 ming dollarga. Amerika esa 130 gramlik iPhone'ni 1000 dollarga sotyapti. Ular aql sotyapti. Biz mehnat sotyapmiz. 29-iyun kuni O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi majlislar zalida UEFA'ning yangi birinchi vitse-prezidenti Ravshan Ermatov ishtirokida ommaviy axborot vositalari vakillari uchun matbuot anjumani bo'lib o'tdi.
Qalampir o'z muxbirining ma'lum qilishicha, UEFA vitse-prezidenti matbuot anjumanida futboldagi hakamlik faoliyatini davom ettira olmasligini ma'lum qildi. Avvaliga ikkalasini ham bir xilda olib boraman deb o'ylagandim. Ammo keyin tushundimki, ikki quyonning ortidan quvib bo'lmaydi. Aks holda ikkalasidan ham quruq qolish mumkin. Shu boisdan hakamlikda tanaffus olishni ma'qul ko'rdim. Kishi bir ishni boshladimi, uni oxiriga yetkazish kerak. Endi faqat o'zbek futboli haqida bosh qotiraman deya ta'kidladi Ravshan Ermatov. Nima menga nima aqldiyapsan, ey marraf sen latta. O'bizga bosib iflos. Ey, sen nimadan xabaring bor zakki? Kasaldan xabaring bo'lmasa, undan xabaring bo'lmasa. Ola marazing vazirchang iflos. Kecha menga kelib olib ko'timga paxta qo'yib, Andijondan chiqqan. Gen prokurorga xat kirgizibdi, shpristni naql o'tkazyapti, tender qilmasdan. Pekatken o'tkazyapti, sen marrasan sen, dutkasan sen. Sen ham bugun boshing nima aytdi? Otasiga rahmat, gen prokuror menga aytdi, shunda aka dedi, gaplashib oling mana hozirman dedi. Manda ham xat qilyapti. Men katta qolam olib ketyapmanmi, shpristni o'tkazib. Nimasiga e'tirozing bor, sifatsiz deb yozdi ekanmi shu iflos? Ha? Sen как medik deb tushunadigan bo'lsang, nima sifatsiz buni? E'tiroz bildirmasang nima o'ra qilyapsan? Seniki seni uyingga kelganmi, kiru meni uyimga kelganmi? Doktor, kimiki yo'q, men olimga keldim, sen olinganmi? Qaqirading iflos sen. Nima unga aytmading? Qo'lda e'tiroz bor, yuro hokimning oldiga. Nima sifatsiz yapsan, sifatsiz yapsan. Nima aytmading? It, istifrod o'ynayapsan, iflos. Tiringni ko'tingga tiqib qo'yaman sen marazdali. Sen o'ylashsa, sen kezalak men bilan. Lekin eshitib ol. Bugun meni qo'limda bo'lasiz. Andijon viloyati hokimligi matbuot xizmati ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib ketgan audio yozuv yuzasidan gazeta o'ziga izoh berdi. Avvalroq Sog'liqni saqlash vazirligi bayonot bergandi. Viloyat hokimligi matbuot xizmatining ma'lum qilishicha, viloyat hokimining birinchi galdagi vazifasi aholi muammolarini o'rganish va xalqqa xizmat qilishdan iborat. O'zbekiston hududining 1.1%ini tashkil qiluvchi viloyatda mamlakat aholisining qariyb 10% istiqomat qiladi. Tabiiy o'sish 53 ming kishiga to'g'ri keladi. Bu degani aholi soni har 12 oyda Xonobod shahri 42 ming yoki Ulug'nor tumani 54 ming aholisiga teng miqdorda ko'paymoqda. Zichlik borasida nafaqat mamlakatimizda yoki Osiyoda, balki dunyoda yetakchi o'rinlarda turuvchi Andijon viloyatida ijtimoiy iqtisodiy muammolar alohida dolzarblik kasb etishi tabiiy hol. Viloyat hokimining qabul kunlari yuzlab fuqarolar murojaat qiladilar. Ertalab 8 dan boshlab kech soat 22 gacha davom etadigan ochiq muloqotlarda aholi muammolarini hal qilish bo'yicha choralar ko'riladi. Hokimning Facebook, Instagramdagi sahifalariga bevosita mobil telefoniga kelib tushadigan murojaatlar ham e'tibordan chetda qolmaydi. Ularning yechimini topish, yuzaga keladiganlarning oldini olish yuqori jadallik bilan ishlashni taqozo etadi. Bir kun, hatto bir soatlik sukkachlikning ta'siri seziladi, deya qayd etdi viloyat hokimligi matbuot xizmati. Shu o'rinda bo'lib o'tgan yig'ilishning ijtimoiy tarmoqlarda yoritilishiga to'xtalsak, yig'ilishning amaliy samarasi chetda qolib, aynan ehtirosli jihatlari bo'rttirib ko'rsatilgan. Viloyat hokimi o'sha dori vositalari atrofidagi muammolarni avval ham bir necha bor ko'targan. Mutasaddilarga ularning narx-navo, sifat ko'rsatkichlarini tahlil qilish yuzasidan topshiriq bergan edi. Ijtimoiy tarmoqlarda bu jihatlar tushirib qoldirilgan. Bu kabi yondashuvni shov-shuv ko'tarish, soxta obro' orttirish deb baholash mumkin, deyiladi hokimlik bayonotida. Gulnoraxon chiqsinmi deya kimdir xalqqa savol tashladi. Bu savolni eshitgan elat bir-biridan so'rib boshladi. Bova, hormang, siz nima deysiz? Gulnoraxon chiqsa maylimi? Ebi, qaysi Gulnora ulim? Ho, anov qo'shni ko'chada kalta ko'ylak kiyib yurganmi? Yo tinovkin ichgan erini kasal bilan rosa urganmi? Yo'q ey bova, poshshaning qizi, o'g'ri qiz deb qamab qo'yishgan. Tayyor ekan og'am molini yana bizga qaytib berishgan. Nima deysiz, chiqsa maylimi? Men ne bilay, yaxshi bo'larov, kirib ketgan qaytib chiqolsa. Og'anini ko'rmagan edik, berganini ham ko'rmasak kerak. Lekin ko'proq xursand bo'lardik, go'shti narxi chiqib ketmasa. Hov bolacha, beriroq kechi, o'tsalari jirtiq pelicha,
Eslaysanmi guli xalangni? So'rab kelib edi xolingni. Ha, eslayman. Bizning qishloqqa so'zoqqana bir qiz keluvdi. Joltillagan solla kiydirib, bulbulchamni kesib ketdi. Rais bovam rosa xotirab, dasturxonga ne'mat to'kdi. Fermer bovam shilib ketdi deb orqasidan rosa so'kdi. Sizchi, Baytin Jumagul xola, Gunnarani qo'yib beramizmi? Artistlar ham sog'ingan emish. Qani endi chiqib kiysa deb. Jildizdingchi ochchuv ketdi. Boshimizni chiqib kiysa deb. Emona qiz xafa bo'libdi. Yenam senga ko'maklashuvdi. Yenamga deb ashula aytib, ikkovim ham quchoqlashuvding. Yenaginam haq berganida dasyorlikni qilib turuvdim. Kerak bo'lsa o'g'ri enamning ko'ylagini kiyib yuruvding. O'zi yo'qdan ko'zi yo'q endi. O'tadigan so'zi yo'q endi. Akamga ham Londonda qiyin. Qayg'i uni kemirib ketgan. Jesirlikda qiynalganidan to'p-tomaloq semirib ketgan. Qani endi hamma enamni chiqsin desa o'ynamaygina. Nima deysiz, Jumagli xola? Gunnara qiz chiqsa maylimi? Menga nima foyda ulimov? Birovning qizin qolmasa, faqatgina chiqqani uchun bo'ldi bizga soliq solmasa.